Sayyoramizda iqlim o'zgarishlari tobora muhim global masalaga aylanmoqda. Bu jarayon oziq-ovqat va energetika xavfsizligiga tahdid solayotgani ham hech kimga sir emas. Shu kunlarda Ozarbayjon Respublikasining Boku shahrida Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishi bo'yicha konferensiyasida ayni masalalar qizg'in muhokamalar markazida bo'lyapti. Xabar qilganimizdek, dunyoning 80dan ortiq mamlakatidan davlat va hukumatlar, nufuzli xalqaro tashkilotlar hamda moliya institutlari rahbarlarini jamlagan konferensiya doirasida jahon yetakchilari sammitining yalpi majlisida prezidentimiz ishtirok etdi va qator muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Jumladan, davlatimiz rahbari iqlim xatarlarini aniqlash uchun yetakchi davlatlar va xalqaro institutlarning texnik ko'magini kengaytirish, bu borada iqlim tufayli yo'qotish va zararlarni baholash bo'yicha xalqaro markaz ta'sis etish, transchegaraviy suv resurslari ifloslanishining oldini olish va barqaror bioxilma-xilligini saqlashga alohida e'tibor qaratdi. Ekologik muammolarni yumshatishga qaratilgan mazkur tashabbus va takliflar keng jamoatchilik tomonidan e'tirof etilmoqda. Hurmatli prezidentimiz o'zining nutqida O'zbekistonda qilinayotgan ishlar bo'yicha alohida to'xtaldi. Iqlim o'zgarishi, shu rivojlanishga, kambag'allikka qarshi kurashda oziq-ovqat xavfsizligi, milliy maqsadlarimizga erishishda tahdid solayotganligi alohida ta'kidlandi. O'zbekistonda uglerod neytralligiga erishishi bo'yicha 30 yilgacha havoga issiqxona gazlarini chiqarishini, masalan, 35%ga kamaytirish rejalarimiz. Bu yashil energetika ulushini 40%gacha oshirishni niyat qildi. Mintaqaviy iqlim strategiyasi haqida gapirildi va shu yaqin orada shu Yevropaga yashil energiyani yetkazish va import qilish bo'yicha ko'p tomonlama bitim ham imzolanishi aytib o'tildi. Global iqlim o'zgarishlar oqibatlarini birgalikda bartaraf etish bo'yicha 5 ta tashabbus ilgari surdi. Shu bu borada iqlim tufayli yo'qotish va zararlarni baholash loss and damage deyiladi. Bu bo'yicha shu xalqaro markazni ta'sis etish tashabbusi ilgari surildi. Bu markazdan ko'zlangan asosiy maqsad aynan mana shu joydagi barcha davlatlarning sa'y-harakatlarini, ularning tashabbuslarini, ularning g'oyalarini bir maydonga birlashtirish va barcha davlatlar uchun umummilliy yagona bo'lgan vazifalarni ishlab chiqishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Ikkinchi muhim tashabbus bu bugungi kundagi suv muammosi, ayniqsa suv tanqisligi muammosiga alohida to'xtalib o'tdilar. Shu maqsadda transchegaraviy daryo suvlaridan foydalanish va bu yerdagi bioxilma-xillikni saqlash vazifasi qo'yildi va bu borada davlatlarni muayyan majburiyatlarini ishlab chiqish lozimligi ta'kidlandi. Aynan shuning uchun ham prezidentimiz tomonidan Birlashgan Millatlar Tashkilotini shaffofligi ostida daryo ekotizimlarining butunligi va ekologik xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha majburiyatlar to'g'risidagi deklaratsiyani ishlab chiqish tashabbusi ilgari surilganligini qayd etish lozim. Mintaqamiz misolida bir avlod ko'z o'ngida Orol dengizini butunlay yo'qolib borayotganligi sayyoramiz uchun global bir muammo ekanligini prezidentimiz aytdilar. Ekologik xavfsizlikni ta'minlash bo'yicha majburiyatlar to'g'risida shu deklaratsiya ishlab chiqishni tarafdorimiz dedilar. Shu bilan birga transchegaraviy daryolarda mana shu ifloslanishni oldini olishga yana bir bor hamma tomonlarni chaqirdilar. Amudaryo va Sirdaryo desak, keyingi yillarda iqlim o'zgarishi natijasida ushbu daryolarning suvi 8-10% atrofida qisqarishi prognoz qilinyapti. Shu munosabat bilan biz mintaqa davlatlari bilan ham suvning sifatini asrab qolishimiz kerak, ham suvdan demak samarali foydalanishni tashkil qilishimiz kerak. Uni iqtisod qilish yo'llariga o'tishimiz kerak. Shu takliflarda yana bittasini aytib o'tishimiz kerakki, global iqlim o'zgarishlari holatida o'simliklarning rivojlanishini, o'simliklarning saqlab qolish uchun o'simliklar genetik bazasini, bankini yaratish to'g'risida muhim takliflar bildirildi. Har xil xatarlarga chidamli ekin navlari nazarda tutiladi. Lekin undan ham oldin turadigan narsa bu genetik resurslarni yaratish. Albatta bu taklif o'ta muhim takliflardan biri hisoblanadi. Ayniqsa qishloq xo'jaligida ekin navlarini oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash uchun bu mintaqaviy yondashuv o'z samarasini beradigan bo'ladi. Davlatimiz rahbarining yana bir tashabbuslaridan biri bu iqlim o'zgarishlariga zarar ko'rayotgan megapolis va shaharlarning barqaror rivojlanishi bo'yicha ilg'or bilim va amaliyotlarini transferi va Jahon bank poytaxtlarini alyansini tashkil qilish, iqlim o'zgarishi, qishloq xo'jaligi sohasida va shaharsozlik sohasida ham o'z ta'sirini ko'rsatib bormoqda. Iqlim poytaxtlari alyansi, ya'ni birlashmasini, ittifoqini tuzishlik taklifi iliq kutib olindi
va albatta Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim konvensiyasining 29-chi yalpi majlisining xulosasilari o'rinda bu taklif ham yuqori bandlardan biri hisoblanadi. Eng katta muhim jihati shundaki, 2025-yilda 15-may xalqaro iqlim kuni munosabati bilan O'zbekistonda yurtimizda yashil raqamli yashil tashabbuslar global yoshlar festivalini o'tkazishni ham taklif qildilar va mazkur festivalga summit ishtirokchilarining barchasini taklif qilib qoldilar. Mazkur summit doirasida albatta yurtimizda bugun ekologiya va atrof muhit masalalari borasida, umuman Parij bitimi borasida olingan majburiyatlarning ijrosini ta'minlash bo'yicha o'ylaymizki, davlatimiz juda keng ko'lamli ishlarni amalga oshiradi va bu borada dunyo hamjamiyatining e'tiboriga yurtimizda amalga oshirilayotgan ishlarni, amaliy ishlarni, demak, ifoda etib beradi. Assalomu alaykum. It's an honor to talk about the presidential initiative at COP29. COP29 doirasida prezidentingiz tashabbusi haqida gapirish men uchun sharafli. U ta'kidlagandek, COP29 da barqaror rivojlanish nafaqat O'zbekiston, balki butun dunyo uchun muhim masala bo'lib qolmoqda. Ko'plab davlatlar iqtisodiy rivojlanish haqida gapiryapti, lekin biz barqaror rivojlanish va iqlim o'zgarishi masalasini hal qilmasdan turib, iqtisodiy rivojlanish haqida gapira olmaymiz. Bu prezidentingizning mamlakat kelajagi haqidagi qarashlarini ko'rsatadi. O'zbekiston kelajak avlodlar haqida nafaqat Markaziy Osiyo, balki global masalalarga hissa qo'sha oladigan kelajak yetakchilarini tayyorlaydi shaqda o'ylamoqda. Ushbu tashabbusning bir qismi sifatida Shavkat Mirziyoyev Green University loyihasini amalga oshirdi. Ushbu universitetda bugunning eng muhim masalalari bo'yicha bilim olish uchun keyingi avlod yetakchilarini tayyorlamoqdamiz. Ular ingliz tilida bemalol gapira oladi va COP29 kabi xalqaro tadbirlarda qatnashib, siyosatga ta'sir ko'rsatishi hamda ko'plab manfaatli tashabbuslarni ilgari surishi mumkin. Shuni aytish kerak, O'zbekiston pavilyoniga qarab uning COP29 ga qanday ahamiyat berganini ko'rish mumkin. Xulosa qilib aytganda, mamlakat to'g'ri yo'lda. Ko'p davlatlar bugungi kunda qiyinchiliklarga duch kelmoqda, lekin biz kelajak avlodlar haqida reja tuzyapmiz. Yashil universitet bu maqsadga erishish yo'lida muhim bosqichlardan biri va biz Markaziy Osiyo uchun namunaviy markaz va barqarorlikka eshik ochadigan darvoza bo'lishni maqsad qilganmiz. Gateway to sustainable development and addressing climate change in the entire region. Thank you very much. I've looked at many other pavilions. This is perhaps the best pavilion. Ko'p pavilyonlarni ko'rib chiqdim, lekin ushbu O'zbekiston pavilyoni men uchun konferensiyadagi eng yaxshisi. Bu yerda Orol muammosiga alohida e'tibor qaratilgan. Bu yillar davomida dolzarb bo'lib kelayotgan masala. 2003-yilda men Samarqanddan kelgan professor bilan Orol dengizi, Tojikiston, Qirg'iziston, O'zbekiston va Qozog'iston bilan chegaradosh suvlarni boshqarish masalalari bo'yicha tadqiqot olib borganman. Bugun iqlim o'zgarishi muammolari orasida suv resurslari bilan bog'liq masalalar yetakchi o'rinda turadi. O'zbekiston bu masalalardan yaxshi xabardor va ularni hal qilish yo'lida harakat qilmoqda. Aytganimdek, Orol yaqin yillarda paydo bo'lgan muammo emas. Unga qarshi kurashish ham o'z-o'zidan bo'lmaydi. Bu ancha kuch va mehnat talab qiladi. O'zbekiston prezidenti bu borada barcha choralarni ko'rdi. U bugun iqlim o'zgarishiga qarshi kurashish dunyo hamjamiyati oldidagi ustuvor muammo, aniqroq aytganda katta fojia ekanligini biladi. Buni prezidentning nutqidan ham bilish qiyin emas. COP29 ga ham u shunchaki tashrif buyurmadi, balki xalqaro maydon uchun chaqirib bo'ladigan tashabbuslar bilan keldi. Masalan, davlatingiz rahbari COP tomonlama yetakchi tuzilmalar ishtirokida o'simliklarning iqlim o'zgarishlariga chidamliligini oshirish uchun genetik resurslarning mintaqaviy bankini ishga tushirishni reja qilganini aytdi. Yoxud iqlim tufayli yo'qotish va zararlarni baholash bo'yicha xalqaro markaz ta'sis etish taklifini ilgari surdi. Bularning barchasi albatta samarali yechimlar. O'zbekiston mana shu dinamikada davom etishi lozim.